Салам алейкум, Билмурат. Егерме икенче елде товар номенклатура кодларыге өзгертіршілік кіртілгенді, доғры ма? Шу бойынша бүгінге күнгеше қандай ішлер амалге ашырылды? Ассаламу алейкум. Айтып өткеніңіздей, 2022 жыл 28 декабрьдегі Өзбекстан Республикасы президенті тарапынан қабылданған 460 сонлы қарорға асосан, яңа тақырыптағы 2022 тақырыптағы товар номенклатурасы кодлары қабылданған болып, ushbu kodlarni O'zbekiston akkreditatsiya markazining mavjud mahsulotlarni sertifikatlash organlarining akkreditatsiya sohasida ko'rsatilgan kodlarni dolzarblash ishlari amalga oshirilmoqda. Ya'ni O'zbekiston akkreditatsiya markazining davlat reyestrida ro'yxatga olingan 81 ta mahsulotlarni sertifikatlash organidan 52 ta mahsulotlarni sertifikatlash organlarini akkreditatsiya sohasini dolzarblash ishlari amalga oshirilgan. Deyarli yarmidan ko'pi amalga oshirilibdi, to'g'rimi? Nima deb o'ylaysiz, sertifikatlashtirish organlari hammasi ham mana shu kodlarni to'g'ri tushungan holda o'zgartirishyaptimi? 3 ta mahsulotlarni sertifikatlash organlari tomonidan yo'lga qo'yilgan xatoliklar tufayli, ya'ni ular bilan bog'langan holatda, ularga tushuntirgan holatda, ya'ni qayta kiritilishi lozim bo'ladi. Xatolik, ya'ni 460 sonli qarorda ko'rsatilgan solishtirma jadvalida, ya'ni 2017 yil di tovar pozitsiyalaridan 2022 yil tovar pozitsiyalarini qaysi birlari o'rniga kiritilayotgani, qaysi biri qisqarayotgani, qaysi biri kengaytirilayotgani bo'yicha ma'lumot keltirilgan bo'lib, ya'ni ushbu jadvaldan noto'g'ri foydalanganligi sababli yo'l qo'yilgan kamchiliklarga asosan, ya'ni ularga tushuntirishlar amalga oshirildi, ya'ni berildi ularga, tushuntirildi. Ular tushungan holatda, hozir qaytib kiritishgan holatda ularni ham akkreditatsiya sohasini dazlatlashlari amalga oshiriladi. Darvoqa qaysi kodlar qisqardi, qaysi biri kengaytirildi, qaysi biriga yangiliklar kiritildi? 2017 yilga nisbatan 2022 yil tovar nomenklaturasi ro'yxatida 1300 ta pozitsiyasiga o'zgartirish kiritildi. Shundan 900 ta pozitsiyasi majburiy sertifikatlashtirish tovarlariga tegishli bo'lgan pozitsiyalardir. Bu elektr texnika yo'nalishi, mashina sozlik yo'nalishi, kimyo yo'nalishidir va boshqa sohalar yo'nalishi kiritildi. Umuman mana shu tovar nomenklatura kodlarini joriy qilinishi, deylik, tadbirkorlar uchun yoki bo'lmasam sertifikatlashtirish organlari uchun qanaqa bir qulayliklarni beradi? Ya'ni boshqona tizimida Single Windows dasturi, yangi o'ndarchi dasturi mavjud bo'lib, tadbirkorlar tomonidan import qilayotgan mahsulotlarni sertifikatsiya ishlarini amalga oshirish uchun shu dastur orqali, ya'ni buyurtma bergan holatda, tovar pozitsiyasini kiritgan holatda, bundan tashqari tovar pozitsiyasini kiritgan holatda sertifikatsiya ishlarini amalga oshiradi. Ya'ni ushbu dasturga kiritgan tovar pozitsiyasini kiritganda, ya'ni majburiy yoki ixtiyoriy ravishda sertifikatsiya ishlarini amalga oshirish bo'yicha ma'lumot olish mumkin. Ya'ni majburiy agar ro'yxatga tushadigan bo'lsa, tegishli mahsulotlarni sertifikatlash organlari ro'yxatiga kelib chiqadi. Elektr texnika mahsuloti bo'lsa, ya'ni o'sha tovar pozitsiyasini kiritgan holatda, ushbu organlar ro'yxatiga kelib chiqib, ushbu organlarni o'zi tanlab, ya'ni kimga murojaat qilishini o'zi tanlagan holatda sertifikatsiya ishlarini amalga oshirish mumkin. Ya'ni qulayligi onlayn rejimda, ya'ni internetdan foydalangan holatda ushbu rejimdan dastur orqali kirib, buyurtma berish mumkin. Ya'ni joyiga borish ham shart emas, qulayligi onlayn rejimda, ya'ni kompyuter dastur orqali buyurtma berish qulayligi amalga oshiriladi. Tovar pozitsiyalarini ma'lumoti bo'yicha mahsulotlarni sertifikatlash organlari ma'lumoti bo'yicha, ya'ni bizani O'zbekiston Respublikasi akkreditatsiya markazining saytida keltirilgan bo'lib, yagona darcha tizimi bilan integratsiya qilingan holatda onlayn almashuv amalga oshiriladi. Ya'ni bizda kiritilgan yangi dozatlashgan tovar pozitsiyalar kiritilsa, ya'ni yagona darchada ham ushbu ma'lumot ko'rinadi. Yangilanadi. Yangilanib ko'rinadi. Haqiqatda ancha qulayliklarga ega ekan. Endi mana shu yangi kodlarni kiritayotgan, kiritib kelayotgan sertifikatlashtirish idoralariga qay jihatlarga e'tibor berishlarini so'ragan bo'lardingiz. Shu xatoliklarga yo'l qo'ymaslik uchun. Boya aytib o'tganimdek, ya'ni hozirgi dozat bizning markazimiz tomonidan mahsulotlar sertifikatlash organlariga ushbu qabul qilingan yangi tahrirdagi tovar nomenklaturasi ro'yxati bo'yicha xabardor qildik ularni, ya'ni tezkor holatda yengillashishlar amalga oshirilishi bo'yicha ularni xabardor qilib, ya'ni ular tomonidan qabul qilinayotgan buyurtmani o'rgangan holatda amalga oshirganimizni, buyurtmani berayotganda ilova qilayotgan akkreditatsiya sohasida, ya'ni 460 sonli qarorda keltirilgan jadvaldagi ma'lumotlarni inobatga olmagan holatda, o'rgangan holatda ma'lumotni kiritish so'raladi. Ya'ni qaysi kod o'rniga qaysi kod kiritilganligi ma'lumoti bor edi, ya'ni to'g'ri holatda shundan foydalanish
so'ragan bo'lardim shuni. Rahmat Dilmurod, ishlaringizga rahmat. Rahmat sizga. Rahmat.